Assalomu alaykum obunachilar. Navbatdagi prinsipimiz so'zlaymiz. Bugungi sanasi 2025-yil 21-may kuni topshiryapmiz. Biz prinsipimiz razmeriga keladigan bo'lsa 1.30-2.30 bo'ldi. Bort 40 cm, ish o'tkazib 70 bo'ldi. Poldan 1.20 bo'ldi. Taglari taxta bo'ldi. Ramma shiylardan bu Surxondaryo viloyati qayerda? Surxondaryo viloyati Chorsuya berdik. Prinsip ma'qul bo'ldimi, brat? Ma'qul. Ikkala montajlarni ham kirib qo'ydik. Parkopungiz o'zingizda bor edi. O'zlarda parkoplari bor edi. Qanchaga oldingiz? 8.500.000 so'mga berdik. Sizni tabriklayman. Siz inshaalloh yaxshi kuningizga ishlating. Mana shu spravkasi 10 kun ichida nomer olasiz. Mana buni tanishtirib o'tsak, taglar pol bo'ldi, ramlar shu yillar 1.5 tonna ko'taradigan risollardan, amazator hamma narsasi 15 lik lasetli balonlardan, kreylar juda mustahkam, mana qalin pol. Mana bu yerda ram nomeri, mana bu yerda bilkasi, mana zamoki zanjirlari bilan ustanobga qilib berdik. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasalar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Surxondaryo Sho'rchiga berdik. 8,5 million bo'ldi. 1.30 ga 2.30. Mokir asosi o'tdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.